G'azo bolalar qabristoniga aylandi. Hizbulloh va Yaman xususiylari Isroilga urush e'lon qildi. Turkiy davlatlar parvozi davom etadi. Shu kabi xalqaro maydonda yuz bergan voqealarning qisqacha sharhi bilan Geosiyosat Digest. Ko'chmas mulk sotib olish har doim ko'p vaqt va izlanish talab qiladi. Chunki hammamiz yaxshi joydan, yaxshi narxdagi ishonchli firmalar qurgan uy olishni istaymiz. Bunaqasini topish esa oson emas. Ishdan qolib uy izlashga kimda vaqt bor deysiz? O'tirgan joyimizda xohishimizdagi ko'chmas mulkni topish uchun qulay platforma bu yangi uylar sayti. Poytaxtda qurilayotgan har bir yangi uy haqida shu yerdan ma'lumot topsa bo'ladi. Kompaniya mutaxassislari har bir uyning rasmiy hujjatlari va qurilish jarayonidan boxabar holda sizga taqdim etadi. Kompaniya sayti va Telegram kanali orqali siz poytaxtning turli nuqtalarida qurilayotgan uylar haqida to'liq ma'lumot olsangiz bo'ladi. Qurilishi boshlangan, qurilayotgan va qurib bitkazilgan uylarning ko'rinishi, narxlari va joylashuviga qarab cho'ntagingizga mosini tanlayverasiz. Ishonchli uylarni yangi uylardan toping. G'azoning Jabaliyadagi qochqinlar lageriga zarba. O'nlab kishilar halok bo'lgan. Isroil harbiylari G'azo sektoridagi Jabaliya qochqinlar lageriga avia zarba yo'llash oqibatida kamida 47 kishi halok bo'ldi. Falastin Qizil Xoch jamiyati vakili xarobalar ostidan 25 kishining jasadi olib chiqilganini tasdiqlagan. U G'azodagi 8 ta qochqinlar lagerining eng yirigi hisoblanadi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti ma'lumotlariga ko'ra, 2023 yil iyul oyi holatiga ko'ra, u yerda 116 mingdan ortiq falastinlik qochqin ro'yxatga olingan. Ayni vaqtda tinch aholi orasida qurbonlar soni soat sayin ortib boryapti. Shuningdek, UNICEF G'azoni bolalar qabristoniga aylanganini aytdi. Biz Falastin xalqi bilan birdam ekanimizni qat'iy bildiramiz. Shavkat Mirziyoyev. Falastinning Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasi va Xavfsizlik Kengashining ilgari qabul qilingan rezolyutsiyalariga muvofiq o'z mustaqil davlatini barpo etishga bo'lgan huquqini qo'llab-quvvatlaymiz dedi davlat rahbari. Prezident shuningdek Falastin xalqining o'z mustaqil davlatini barpo etishga bo'lgan huquqini qo'llab-quvvatlaymiz dedi. Va O'zbekiston G'azo sektori aholisiga baholi qudrat yordam ko'rsatish uchun 1,5 million dollar ajratmoqda. Shuningdek, Shavkat Mirziyoyev o'zbekistonliklar Falastin xalqi bilan birdam ekanini ta'kidlab, har ikki tomoni jangovar harakatlarni to'xtatishga chaqirdi. Xitoy Isroilni o'z xaritalaridan o'chirib tashladi. Qayd etilishicha, Isroilning xalqaro miqyosda tan olingan chegaralari daxlsiz qolgan. Faqat nomi yo'qolgan. Xitoyda mavjud dunyo onlayn xaritalaridan Isroil nomi yo'qoldi. Buni xitoylik internet foydalanuvchilari payqadi deb yozadi The Wall Street jurnali. Xitoyning Baidu qidiruv tizimi xaritalarida va Alibaba kompaniyasining Map onlayn xaritalarida Isroil yo'qolib qolgan. Isroilning quruqlikdan bosqini davom etmoqda. G'azo sektorida keng ko'lamli quruqlikdagi bosqin o'tkazayotgan Isroil mudofa kuchlari 2-noyabr payshanba kuni G'azo shahrini qurshab oldi. Askarlarimiz Hamasning markazi bo'lgan G'azo shahrini qurshab olishini yakunladi dedi Sahal vakili Daniel Hagari. Avvalroq Sahal bosh shtabi boshlig'i general-leytenant Gersi Halevi Isroil qo'shinlari G'azo shahrini turli yo'nalishlardan o'rab olgani haqida ma'lum qilgan edi. Hamas shtab-kvartirasi G'azo shahrida joylashgan. Uning infratuzilmasi yer osti tunnellarining keng tizimiga aloqador. Guvohlarning so'zlariga ko'ra, Hamas vakillari doimiy ravishda tunnellardan chiqib, Isroil askarlariga qarata o't ochadi va keyin yana yer ostiga qaytadi. Mutaxassislarga ko'ra, partizan taktikasi Isroil armiyasiga Hamasga qarshi turish mumkin bo'lgan yagona narsa. Isroil hukumati garovdagilar ozod etilsa ham sulh bo'lmasligini aytgan edi. Yakunlangan hafta O'zbekiston tashqi siyosati uchun sermahsul bo'ldi. Dastlab rasmiy Toshkent va Parij strategik sheriklik masalasida kelishib oldi. Samarqandda 1-2 noyabr kunlari Fransiya va O'zbekiston davlat rahbarlari o'rtasida uchrashuv bo'lib o'tdi.
29 yillik tanaffusdan so'ng Emmanuel Macron O'zbekistonga kelgan fransuz rahbariga aylandi. Shundan so'ng Shavkat Mirziyoyev Turkiy davlatlar tashkilotining 10-chi sammitida ishtirok etish uchun Qozog'iston poytaxti Ostona shahriga yetib bordi. Prezident sammit davomida global logistika zanjirlari, transport yo'laklarini rivojlantirish, Yaqin Sharq masalasida tashkilotning umumiy pozitsiyasi bo'lishi haqida nutq so'zladi. Mirziyoyev mintaqa uchun eng muhim nuqta Afg'oniston masalasini ko'tardi. O'zbekiston rahbari mintaqaga barcha qo'shnilari bilan iqtisodiy hamkorlik jarayonlarida faol ishtirok etadigan tinch va barqaror Afg'oniston kerakligini ta'kidladi. Shuningdek, Erdo'g'on Turkiy davlatlar uchun umumiy alifbo joriy etishni taklif qildi. Birligimizni mustahkamlashda til juda muhim, dedi Turkiya rahbari. 2023 yil may oyida Ostona shahrida Turk dunyosi umumiy alifbosi bo'yicha komissiyaning birinchi yig'ilish o'tkaziladi. Turkiy tillar akademiyasi prezidenti Shayn Mustafoyev so'zga chiqib, umumiy alifbo bo'yicha takliflar ishlab chiqilganini ma'lum qildi. Hizbulloh allaqachon Isroilga urush ochgan. Hizbulloh lideri Hasan Nasrulloh Hamasning Isroilga hujumini oldindan hech kim bilan kelishmaganini aytdi. U ikkinchi front ochilishini e'lon qilishini taxmin qilingandi, ammo u ikkinchi front allaqachon ochilganini aytdi. Livandagi Hizbulloh harakati yetakchisi Hasan Nasrulloh bayonot bilan chiqish qildi. Bu uning Isroil va Hamas o'rtasida urush boshlangan 7-oktyabrdan buyon ilk bayonoti bo'ldi. U Hamasdagi birodarlarning harakatlarini olqishladi. Shu bilan birga guruh Isroilga hujum qilishdan oldin o'z rejalarini Hizbulloh bilan bo'lishmagani va bu 100% ga falastinliklarning o'zining operatsiyasi bo'lganini ta'kidladi. Ayrim tahlilchilar Nasrulloh o'zining oldindan shov-shuv bilan anons qilgan chiqishida Livan hududidan turib Isroilga qarshi keng ko'lamli harbiy harakatlar boshlanishi haqida e'lon qilishini kutgandi. Ammo u bunday qilmadi. U Hizbulloh Hamasning Isroilga qarshi urushiga 8-oktyabr kuni urush boshlangan kunning ertasigayoq qo'shilganini aytdi. Livandagi guruh rahbari Hamasni maqtagan va G'azodagi urush uchun mas'uliyatni AQSh zimmasiga yuklab, Isroilni shunchaki qatl quroli deb atagan. Qo'shma Shtatlar o't ochishni va tajovuzni to'xtatishga qarshilik ko'rsatmoqda, deya qo'shimcha qilgan Nasrulloh. 31-oktyabr kuni Yamanning Husuylar harakati ham Isroilga qarshi urush e'lon qilib, raketa va dronlar uchirgan edi. Xalqaro maydonda yuz bergan asosiy voqealar hozircha shular. Geosiyosatni kuzatishda davom eting.